Rossiya Federatsiyasida o'qish niyatida bo'lgan yoshlarimiz diqqatiga endilikda siz Ras universitet bilan Rossiyaning top 1000 taligidan joy olgan eng nufuzli universitetlari talabasi bo'lishingiz mumkin. Bizda ijtimoiy, iqtisodiyot, texnika, tibbiyot, IT sohalari bo'yicha barcha yo'nalishlar mavjud. Imtihonlarni O'zbekistonning o'zida Ras universitet ofislarida topshirishingiz mumkin. Birinchi bosqichdan so'ng hech qanday imtihonsiz o'qishni O'zbekistonga ko'chirib o'tkazishingizga amaliy yordam beramiz. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 544-56-56. Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumanida 2 qavatli kottejlar sotiladi. Kottejlarni uzoq muddatli kreditga ham xarid qilishingiz mumkin. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 940-34-37. Akgayev Almurat Kakabayevich nomidagi Spark rusumli davlat raqami 95L344JA bo'lgan avtomashinasiga tegishli transport vositasini qayd qilish guvohnomasi hamda avtomashina sug'urta polisi va Kakabayev Ixlas Alamuradovichga tegishli haydovchilik guvohnomasi yo'qolgan. Topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefonlar 99 kod bilan 273-51-53, 99 kod bilan 732-15-78. Urgan shahar markazida yangi qurilgan 7 qavatli binoda 1-2-3 xonali kvartiralar foizsiz 3 yil muddatga kredit asosida sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 513-1608, 94 kodi bilan 310-02-22. Yangi bozor tuman markazida yo'l bo'yida joylashgan 5000 metr kvadrat maydoniga ega alohida restoran, kafe do'konlariga ega tayyor biznes va 50 o'rinli maktabgacha ta'lim tashkilotiga mo'ljallangan bino sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 90 kodi bilan 738-43-83, 93 kodi bilan 468-56-38. Xorazm viloyati Urgan shahar 3-chi dahada joylashgan kvartira barcha jihozlar bilan sotiladi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 965-65-19. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Ulliboq ovul fuqarolar yig'ini hududida 6000 metr kvadrat qurilishi tugallanmagan hovli joy sotiladi. Murojaat uchun telefon 93 kodi bilan 842-28-38. Xorazm viloyati Urganch shahar Abulg'ozil Bahodirxon ko'chasida 1-chi qavatda joylashgan 2 xonali kvartira ijaraga beriladi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 962-0002. Nurmetov Faxriddin nomiga berilgan haydovchilik guvohnomasi yo'qolgan. Topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 954-44-55. Xorazm viloyati Xiva shahrida joylashgan kafega malakali oshpaz va idish yuvuvchi hamda malakali ofitsiant qizlar ishga taklif etiladi. Uzoqdan kelganlar yotoqxona bilan ta'minlanadi. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 746-07-07, 97 kodi bilan 511-24-24. To'rtko'l tumanidagi Ziyonur o'quv markazi quyidagi yo'nalishlar bo'yicha o'qishga taklif etadi. Ona tili, ingliz tili, rus tili, matematika, maktabga tayyorlov, sinov testlari asosida prezident maktablariga tayyorlash, mo'ljal tantanalar uyi yon tomoni. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 388-41-55, 90 kodi bilan 095-65-92. Qurilishga malakali ustalar ishga taklif qilinadi. Oylik ish haqi 2 million so'm. Shuningdek, malakali burchatka teruvchi ustalar ishga qabul qilinadi. Ish hajmi cheklanmagan. 1 metr kvadrat 35 ming so'm. Hisob-kitob har 10 kunda amalga oshiriladi. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 527-51-72, 97 kodi bilan 221-39-87. Xorazm viloyati Urganch tuman G'alaba qishlog'i Obod mahallasida joylashgan 2 qavatli 650 metr kvadrat barcha qulayliklarga ega hovli joy sotiladi. Qo'shimcha imtiyozlar ham bor. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 525-85-15.
Xorazm viloyati Yangi bozor tumani markazida yangi qurilayotgan 300 metr kvadrat va 400 metr kvadrat turar joylar sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 97 kod bilan 512 22 12 93 kod bilan 743 70 00. Qizitish pechlarini sotib olamiz. Murojaat uchun telefonlar 91 kod bilan 442 36 48, 97 kod bilan 238 50 50. Xorazm viloyati Gurlan tumani birlashgan qishlog'ida qurilishi tugallanmagan 400 metr kvadrat va 600 metr kvadrat turar joylar sotiladi. Mo'ljal kommuna qishlog'i. Murojaat uchun telefonlar 93 kod bilan 754 34 94, 93 kod bilan 754 34 54. Xorazm viloyati Urganch shahrida 1-chi qavatda joylashgan 4 xonali kvartira hamda 4-chi qavatda joylashgan 1 xonali kvartiralar sotiladi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 515 51 59. 7 ga 3 o'lchamdagi ko'chma do'kon sotiladi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 104 66 66. Xorazm viloyati Urganch shahri Cholish yo'lida joylashgan 500 metr kvadrat qurilishi tugallanmagan bino kelishilgan narxda sotiladi. Mo'ljal Cholish bozori ro'parasi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 221 11 44.